Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati, To'raqiron tumani, Saroy qishlog'idamiz. Bugun Muzaffar akamiz yangi partiya qo'chqorlari kelgan ekan. Bu qo'ylarning narxi necha pulda, savdolarda qanaqa yebishlari yaxshimi, shular haqida akamiz o'zlaridan ma'lumotini olish kerak qilaman. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, like'larni bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bugun 29-dekabr haftaning payshanba kuni 2022-yil. Qanunda biz video syomkamizni boshladik. Ormay aka, qo'ylarni olib keldingiz? Ha, qayerdan yetib keldingiz qo'ylar? Tojikistondan. Tojikistondan yetib kelibdi. Zot qanaqa? Zot Hisori. Zot Hisori degandan ekan, bularni bitta-bitta shu ko'rsatamizmi? Ha, ko'rsatamiz. Bitta-bitta shu ko'rsataylik endi. Qo'ya qo'shgan ham bo'laveradi-ya? Bo'ladi-bo'ladi. Qo'ya qo'shgan xudolasa bo'laveradi. Tish yorganda bormi? Yo'q, Hammasi qo'zi-ya mana. Mana shundan boshlaymiz xudolasa mana. Ko'ringlar, kashdan sevetdi mana. Tishini oching-chi. Shu maydasi shu. Mana shu necha oylikda mana shular. Mana shu eng kichinasi. Qo'ylar holati yaxshi kelmas. Hammasi bir qora. Hammasi xudo xolasa bir qora. Mana shu dumbas kattasini ham shuning-chi mana shuni. Xudo xolasa hammasi bir qora. Bitta odam olaman deb. Boqaman degan odam bemalol olaverasizlar mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Qo'yni holatini ko'ringlar, badallarini ko'ramiz. Badani ham yaxshigina. Dumalari ham yaxshi xudo xolasa. Kallalari chiroyli ekan mana. Bu ham qo'zi. Bu ham qo'zi, hammasi qo'zi. Endi yopdi-ya kepaklar. Bu ham qo'zi dog'lasa. Nechta keldi bu partiyaga? Bu partiyaga nechta keldi qo'ylar? 12 ta. 12 dona mana. Mana shu sarig'ini ham shuncha endi. Mana shularni trivyasi necha kilo chiqadi endi? 60 ustida chiqaveradi-ya. Xudo xolasa 60 ustida chiqaveradi. Quloqlari butunligini. Kallalar chiroyli ekan, tishlari mana. Bu ham qo'zi. Toshlarni ko'ringlar mana. Hammasi yaxshi qo'ylar ekan. Bu soyam odamga soyadigan odamga ham soygan bo'laveradi-ya bular. Yeraveradi-ya soygani ham. Qo'ya qo'shgani mana ana shuni hozir ko'rsatamiz. Qo'ya qo'shgani mana shular zo'r bo'ladi mana. Zotga urug'likka mana. Orqalarini ko'ringlar, qo'yda holati ham yaxshi ekan. Badallari ham zo'r ekan. Tishlari qo'zi o'sha tozasidan ekan, hisorini tozasidan ekan mana. Qo'yni holatini ko'ringlar, zotli-zotli qo'ylar ekan. Adashmasam ichida jajalarisi yo'q ekan, jajalari yo'q ekan, xudo xolasa. Hammasi toza hisorisida mana. Ularni yebishlari qalay Muzaffar aka? Yebishlari bir hafta garantiya. Xudo xolasa uyaltirmaydi-ya? Bir hafta garantiyasi bor ekan, xudo xolasa uyaltirmaydi. Qo'ya qo'shgani ham endi soyaman degan odam bo'lsa ham bemalol bo'laveradi endi. Qachon yetib keldi endi bola sizga? Seshanba. Seshanba kuni yetib kelibdi. Xudo xolasa hammasi zo'r qo'ylar ekan, holati yetib turibdi mana. Ichida kasallari, cho'loqlari yo'q-a? Yo'q, unaqasi yo'q ekan, qo'yni o'zi holati yetib turibdi mana. Ikki urita hamlar qilinganmi? Yo'q. Hali qilinmagan-a? O'zlari olib qildirib olishaveradi. O'zlari oldirib, mana qildirib olishaveradi. Qo'ylar zo'r ketadi, xudo xolasa, hammasi zo'r qo'ylar ekan. Qo'yni holatini ko'ringlar, maqtashni kerak yo'q, tushunadi odam bo'lsa, o'zi biladi qo'yni mana. Endi bular narxi necha pul aka optimga? Narxi optimga necha pul, maydalovga necha pul? Optimga 2 million 600 ming. Optimga 2 million 600 mingdan. O'shani 2.5 ga to'g'rilaylik endi. Aloqa ishsa arzon qilib beraverasiz-da. Endi terib olaman degangachi. Terib olaman deganga kelishyapmiz. Terib olaman deganga kelishlardi, xudo xolasa. Mana qo'yni holati yaxshi kelmas. 2 million 600 mingdan kami bor ekan, xudo xolasa. Optimga arzonroq ana boradi. Optimga beramiz. Optimga arzon, xudo xolasa. Hammasini bir joyga olaman deganga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor-a? Bor. Hammasini O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bo'lganga, Samarqandgacha dastavkasi bor. Endi bitta ikkita olaman deganga dastavka qilib beraveradimi? Vodiy bo'ylab qilib beramiz. Vodiy bo'ylab dastavkasi va bitta ikkita olaman deganga ham. Qo'yni holatini ko'ringlar mana. Hammasi zo'r qo'ylar ekan, yaltirab turibdi qo'yni holatini ko'ringlar. Endi go'shtini o'zi necha kilo chiqadi mana shularni? Go'shtini o'zi endi. Mana shunaqa necha kilo chiqadi? 40 kilolisi ham bor. 40 kilolisi ham xudo xolasa. Kichinadan necha chiqadi go'shtini o'zi? 22 kilo, 25 kilo. 20 kilo, 25 kilo chiqaveradi-ya. Bo'ylari necha kilo edi bo'ylari? Bo'ylari 65'ten 85 kecha. 65'ten 85 kecha. Lekin qo'ylar nocha ekan hammasi. Oyoq qo'li ham baqvat-baqvat qo'ylar ekan. O'sha qo'chqor nomeradingdan kelibdi akamizga. Ko'proq olaman deganlar topib beraveradi-ya. Ko'proq olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, yana topib beraveradi ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akam sarzan qilib kelishib beradilar. Endi bir telefon nomerlarini aytib berasizmi? 93. 883. 97. 97 telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Ekranga ham qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, ish vaqtlari 24 soat, xudo xolasa. Arzon qilib kelishib beradilar. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Lekin qo'ylar holati yaxshi ekan mana. Mana shunaqalarni olsalaring, zo'rlardan kelibdi akamizga, o'sha nomeradin deganda mana.
Zot ham toza hisordi. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga ko'rsatadigan qo'ylarimiz shular edi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kommentariyada albatta fikrlaringizni kutaman. Qanaqa videolardan, qanaqa qo'ylardan chiqasizlar, shuni albatta yozib qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.